Yo WhatsApp neger bolalar, obunachilar, qizlar. Bugungi video unchalik qiziq bo'lmaydi. Shuning uchun like bosib chiqib ketaveringlar. Bugun men sizlarga nayzada tushni o'rgatmayman. Nima cho'riylamanmi? Sizlarga birinchi bo'lib nayza kerak. Nayzani olamiz, anvil olamiz. Anvilni olamiz va bizaga kitoblar bo'limidan Reptidi 3 mana shu kitob kerak bo'ladi. Ana endi nayzani anvilga tiqamiz. Mana. Bolalar, endi bizlarda uchadigan nayza tayyor. Qaranglar endi. Suv qo'yamiz. Suv qo'yamiz. Osmonga qarab uchamiz. Ana bolalar. Bunda uchishni o'zgacha zavqi bor. Bo'ldi. Boshqa foydali narsasi yo'q. X, Y, Z. Yo, bo'ldi, buni kim qilgan? Error brain spawn point. Bo'ldi. Bolalar, bu qisqa video bo'ldi. Kelgusi videolarga uchrashguncha xayr. Goodbye.